Uyatchan iboli qahramonim, oh, chabdast qochib qolding isnoddan tayin. Uzoq rol o'ynadim bir o'zim, tanho. Sherik ko'magiga muhtoj bo'lmayin. Seni qurib ketgur yordamingga bil, ehtiyoj sezmadim biror bir marta. Asta qochib qolding, qoldirding g'ofil. Pardalar ortida tinch soyalarday, men esa alahlab, bo'lib sharmsor borardim. Xaloyiq turar beparvo. O'shandoq sharmsor, o'shandoq abgor, o'shandoq roldaman bir o'zim, tanho. Agar bilsang, qanchalar orzu qilgandim mana shu uchrashuvimizni. Ne-ne so'zlar to'qib qo'ygandim. Mana endi aytishga so'z yo'q. Avvaliga sendan umid uzolmadim. Onangga qo'ydim hamma gunohni. Bor menda nafrat uyg'ondi. Keyin esa mening yutuqlarimdan ogoh bo'lib, qattiq adashganingdan afsuslanishingni orzu qildim. Hozir esa qattiq xursandman. O'shanda pand yemaganimda edi, hozir qolaverardim o'sha ahvolda. Yo'q. Mercedes o'lmagan. Sizni shuncha yillar mobaynida unutmagan. Sizni tanigan yagona odam tirik. Men uchun Fernanga zarba bergan odamning kimligini bilishning mutlaqo hojati yo'q. Ammo o'tinaman sizdan. Bolaginamga shafqat qiling. Necha-necha tunlarni bedor o'tkazib, oxiri shu qarorga keldim. Sen bilan murosamiz kelishmas ekan. Tushunsang, Aleksandr. Joni dilim kino, san'at. Lekin seni boqib beg'amligingga hayronman. Hozir Shurik negadir xumor qilyapti, janjal ko'tarish. Hojati yo'q. Rostingmi? Rostim.